Hurmatli dostlar, sizlarga bugün patentni yangi o'zgargan rekvizit QR kodini qanday qilib o'zingiz internet orqali chiqarishingizni ko'rsatamiz. Bu narsani sizlarga hali hech kim taqdim etmagan, hech qaysi kanalda etilmagan, buni daje FOMEST o'zi ham yetishmagan. Hamma rekvizit shotni o'zgargan shot raqamlarini olish uchun FOMESga boradi va buning uchun vaqt, kun yo'qotish mumkin. O'shaning uchun FOMESga bormasdan qanday qilib onlayn tarzda o'zingiz yangi QR kod olishingizni o'rgatamiz. Boshladik bo'lmasa. Birinchi qiladigan ishimiz Yandex'ga kiramiz. Google Chrome ile Yandex poyskga kirasizlar. Mana biz hozir Yandex poysk mana bu yerga kiramizda. Tepaga galochkaga yozasiz strokaga. Lotin tilida mk.mus.ru saytiga kirasizlar. Bu degani Многофункциональный миграционный центр. Mana birinchisiga bosamiz. Sizlarda shu okoshka ochiladi. Mana Saxrovani kartinkasi-yu, получить или переоформить патент на работу в Москве, Московской области. Именно mana shu saytga kirishlaring kerak. Endi yaqinlashtiraman sizlarga hamma narsa. Точно и ясно ko'rinishi uchun. Ana bu yerda elektronный сервис бор. Оплатить патент. Вот. Войти в личный кабинет. Hammalaringda личный кабинет бор. Ammo ko'p fuqarolar личный кабинетga qanday kirishni bilmaydi. Bu narsani men keyingi roliklarda hammaga o'rgataman va личный кабинет orqali ham hamma narsani o'zgaruvchi, masalan, yangiliklarni ko'rib borishingiz mumkin. Личный кабинет orqali va patentlarni to'langan, to'lanmaganligini kontrol qilsangiz bo'ladi. Qaysi oyni oplatasi o'tdi-yu, qaysi oyniki o'tmadi. Hozirgi kunda ko'p fuqarolarimiz 2022-yilda aynan sentyabr, oktyabr, noyabrda olingan patentlar rekvizit shotlar o'zgarganligi sababli o'zini o'sha pasportning orqasidagi QR kodga uchirishyapti. Bu esa patentni oxir-oqibat kuyishiga olib keladi. Chunki hech qaysi migrant, fuqaro patent olayotganda o'zini telefon raqamini kiritmaydi. Aslida o'sha FOMESda berilayotgan SIM karta olinadi. Beeline SIM karta. Buni esa yoqmaydi ko'pchilik. O'zini личный nomeri bilan yuradi. Agar shu SIM kartani yoqib yursanglar, ishlatib yursanglar, o'shanga hamma informatsiya keladi. Chunki patent rasmiylashtirgani, hujjat topshirganingizda okoshkada sizga mana shu okoshkalarda SIM karta beriladi bisplatni. Unga 500 rubl tashlasangiz, ishlashni boshlaydi. Afsus, ko'pchilik buni qilmaydi. O'shaning uchun sizlar yangiliklardan, patent to'lovi o'tdi, o'tmagan SMS-lardan patentingiz tayyor bo'ldi, bo'lmadi degan SMS-larni telefoningizga olmaysizlar. Endi dalishga ketdik. Qanday qilib biz patent to'lovini QR kod chiqarishimiz mumkin? Mana bu yerda sizga mana 5 ta stroka bor. Войти в личный кабинет, оплатить патент онлайн, узнать статус заявления на патент, сформировать квитанцию на оплату патента. Bizga aynan shu sformirovat kvitantsiya na oplatu patenta kerak. Shuni bosamiz. Bosganingizdan keyin sizga bir okoshka ochiladida patentlaringizni kiriting degan. Hozir internetga bo'ldi mana. Ochildi. Tak. Bu yerda galochka qo'yishni unutmaymiz. Eng asosiy narsa shu. Я прочитал, согласен условия. Bosasizlar продолжить. Продолжите, босамыз.
Дальше сізге вона сразу көрсетеді сформировать квитанция на оплату патента. Мана бу ерге сілер серия рақам патента кіргізасілер. Москва боса 77, Московская область боса 52 рақам. Занекі Москва 77-ні кіргізамыз. Дальше номер патента. Дальше фамилия. Патентке қандай жазылған болса, оша фамилия жазылсын. Дальше имя. Ісміңіз. Дальше отчество не обязательно. Хохласаңыз жазын, хохламасаңыз жазмай. Бу жерде кнопканы басасыз, проверить. Проверите басқаныңызда патентіңіз topladı yok ki topulmaydı. Topulsa значит платежлар бор, ötüyaptı, işleyaptı. Topulmasa patentiz kuygan bo'ladi. Bosamız proverit. Mana sizge patent найден deb çıktı. Ko'rdingizmi? Patent найден. Endi yana pastga tushasiz. Mana bu yerda 1 oylik, bo'lsa 1 oylik sizge hisob kitob chiqaradi. 6600. 2 aylık olsa sırası 13200 sizge çıkaradı. Mesela hazır 1 aylık kılıp teşiramız. Tak, bu yerge siz sizge çıkarken kodunu kırgızasız. Kursatı koyulgen. Latin tılı da. Haması katta harfta boluş gerek. 6Z. En asosiy hikayege geldik. Сформировать кнопка сана босамыз. Сформировать. Бу ерде узур кечирасызлар. J харфын калдырбыз. Мана сизге яңгы QR код ва буна счет рақамлары. Отделение мана Тула банк жазыпты. Типа да фамилия, имя, отчество. Так, хамасы мана алдыңғы чекларыңызға қарағанда бу башқа счетлар болады. Счет номер ИНН, КПП, ОКТМ, БИК рақамлар мана БИК. Хамасы өзгерген болады. Ko'rdinglar do'stlar. Mana shu QR kod orqali sizlar endi bemalol qo'rqmasdan skanirovать qilib через Сбербанк онлайн yoki boshqa kartalar приложениялар orqali to'lashingiz mumkin. Bu QR kod eng oxirgi obnovlyon bo'lgan QR kod bo'ladi sizga. Xohlasanglar buni har oyda sizlar chiqarishingiz mumkin. Har oyda sizlarga agar bironta QR kod yoki shot QR shotlar, big nomerlar o'zgartirilgan bo'lsa, adreslari sizlarga o'sha eng oxirgi obnovlyonniy versiyani chiqaradi va qo'rqmasdan to'lashingiz mumkin. Bu yerda pechat degan joy bor. Pechatni bosasiz, sizga PDF formatda уже QR kod telefoningizda saqlanib qolishingiz mumkin. Mana bu yerda o'ng tomonda sariq knopkani bosasiz. U degani saqlanib degani. Xohlagan papkalar tanlaysizlar bu yerda. Mana. Tak. Samsung bosamiz. Musik ichiga saqlanib qolamiz. Bo'ldi. Yoki shunday yaqinlashtirgan holatda QR kodni o'zini screenshot qilishingiz mumkin. Mana bunday. Screenshotni saqlanish qilasizlar. Boshqa telefondan o'sha Сбербанк onlinega kirib QR kodni skachat qilib, dalshi to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Keyingi roliklarimizda biz sizlarga albatta
şu QR-kodunu kanday screenshot kılıp çiriz bir bank online orkali tülaşı örgatamız. Sağ bolin, salamat bolinlar, aziz dostlar. Barchangizni ishlaringizga omad, aziz musofirlar.